The factory. Good Gurchak of the gentleman, Bokshe Orvik Stanley. Jamshid Kariva. Professional neticesi 10 bitti galiba saksana kaot. Alkışlatmayalımız. Va uning raqibi. Qarshilarimiz azizlar, O'zbekistonlik taniqli bokschilardan biri. Fazliddin Oybazarov. O'nta g'alaba, bitta mag'lubiyat, 6 nokaut hisobida. Fazliddin Oybazarov. 10 raundlik uchrashuv. Yana bir bor eslatib o'tmoqchimiz, Lift Promotion professional boks oqshomini tashkil etyapti va ushbu ajoyib oqshomning bosh homiysi Asaka Bank. Asaka Bank.